savol assalomu alaykum jannatga uy hayvonlari yoki boshqa hayvonlar ham kiritiladimi shu to'g'risida hadis yoki biror ma'lumotlar bormi ushbu savolga zikr ahlidan so'rang hay'atining javobi javob va alaykum assalom bu haqda biror sahih rivoyat yo'q lekin ruhul bayon kitobida muqotil rahimahulloh tarafidan jannatga kiruvchi hayvonlar o'ntaligi aytib o'tilgan ular birinchi solih alayhissalomning tuyasi ikkinchi ibrohim alayhissalomning buzog'i uchinchi ismoil alayhissalomning qo'chqori to'rtinchi muso alayhissalomning sigiri beshinchi yunus alayhissalomning balig'i oltinchi uzayr alayhissalomning eshagi yettinchi sulaymon alayhissalomning chumolisi sakkizinchi bilqis sulaymon alayhissalom ayolining popishak qushi to'qqizinchi kaf ashoblarining iti o'ninchi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tuyalari ekrandagi videoni ko'rishlik uchun opisaniye orqali o'tishingiz mumkin manba savollar islom u uz sayti